yana bir savollarimizdan biri hozirgi kunda mana yani, ayollarimiz issiq havo kelyapti tor va kalta kiyimlar kiyib yurishibdi bundi eshitganmiz u bu kishi turmushga chiqqan bo'lsa eri o'zgalardan qizg'onmasa dayus hisoblanadi ha shu yerda dayus erkak o'sha ayolni turmush o'rtog'i dayus hisoblanadimi uni akasi yoki unga ta'lim tarbiya bergan qizlik uydagi otasi aka ukalari yoki qaynotasi <coughs> bismillah vassalotu vassalom ala rasululloh dayus degani hop bu shuki o'sha ayolni tabarruj qilgan holatda boshqalarni shahvatlarini qo'zg'atadigan holatda kiyim kiyishligiga targ'ib qilsa va shunga rozi bo'lsa shu dayus hisoblanadi ammo ba'zi xonadonlar bor akasi rozi emas ukasi rozi emas otasi rozi emas eri rozi emas illo shu şu ayol shunaqa yurishlikka qaysarlik qiladi ko'chaga shunday chiqaman deydi boshqa iloji yo'q shu holat bilan so'ksa ham ursa ham boshqa bir tadbirlarni qilsa ham unamayapti demak bu holatda u akasi ham ukasi ham eri ham dayus hisoblanmaydi buishgaro bildirganligi uchun bo'lganligi uchun bunda qizni ta'lim tarbiya bergan qizning ota onai ota onasi ham mas'ul hisoblanadi albatta dinidan mas'ul u erga berib qo'ydimi endi er o'zi hal qiladi deyishligi joiz emas balki u qiyomatgacha uni ta'limidan tarbiyasidan ya'niki umrini oxirigacha demoqchimiz umrini oxirigacha u albatta mas'ul nafaqasidan eri mas'ul hisoblanadi